Beradi. 50 ta ayolga bitta erkak qoladi oxir zamonga borib deydi. Tug'ilishlikni qaranglar-da. Tug'ilishlikni qaranglar-da. Ayollarda tug'ilishligi ko'proq erkaklar tug'ilishligidan ko'ra. Urushlar ko'p bo'lganligi tufayli erkaklar ko'p qirilib ketadi. Bu urushlarda sababi bori ham bor, besabablari ham bor. Rasululloh aytadilarki, Imom Muslim sahihlarida keltirilgan, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, shunday zamonlar keladiki, ana shu zamonlarda qotil ro'parasida o'ldirgan odamini nimaga o'ldirganligini bilmaydi. O'lgan nima uchun o'lganligini bilmaydi. Allohu anhu og'izlariga tosh solib yurar ekanlar. Nima uchun tosh solib yurganlar bilasizmi? Bir kuni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr bilan birga o'tirganlarida bir fosiq inson keldida Abu Bakrni rosa so'kdi. Haqorat qildi, sen undoqsan, sen bundoqsan deb nima desa dedi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu indamasdan turdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam indamasdan turaverdilar. Haligi so'kishda davom etdi. Borib kuchayib borib Abu Bakrni endi nihoyatda chidab bo'lmaydigan darajada shaloq so'zlar bilan, tuhmat, ig'vo so'zlari bilan haqorat qila boshladi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu chiday olmadilar-da unga javob qaytarishni boshladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'rinlaridan turib ketib yubordilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hayron bo'ldilar-da Payg'ambarimiz alayhissalomning orqalaridan borib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men sizni xafa qilib qo'ydimmi? Nima uchun turib ketib yubordingiz? Ana u nihoyatda so'kdi, haqorat qildi, nima desa dedi. Indamasdan o'tirgan paytimda o'tirdingiz. Unga javob qaytarsam turib ketib qoldingiz. Nima bo'ldi?" deb boisini so'radilar. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar: "Ey Abu Bakr, ana u fosiq seni so'kayotgan paytida, seni haqorat qilayotgan paytida, ustingdan bo'xtonlar, tuhmatlar, ig'vo qilayotgan paytida sen indamasdan turding. Bir farishta keldida unga javob berib turdi fosiqqa. Ya'ni sen Abu Bakr nima deb so'kayotgan bo'lsang, sen o'zing shunaqasan" deb javob berib turgan edi. Farishtani ko'rib maza qilib turgan edim go'yoki. Sen o'zing sabr qila olmasdan unga javob berishni boshlagan eding, farishta qochib ketdi. O'rniga shayton keldi. Seni ham vasvasa qila boshladi. Javob ber, javob ber deb. Ikkalangni urushtirish uchun harakat qildi. Shayton bor joyda men bo'lmayman, shuning uchun turib ketdim dedilar. Shundan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu og'izlariga tosh solib yurishni odatga aylantirdilar. Nimaga? Bitta mana fosiqga javob berib qo'yib shuncha gunohga botdim. Farishta meni haqimga duo qilib turgan paytida farishtani ketib shaytonni chaqirib olishga men sabab bo'lib qoldim bir og'iz gapim bilan. Mana fosiqqa javob beraman deb shunaqa bo'lib qoldim deb og'izlariga tosh solib yurishni odatga aylantirdilar. Nimaga? Chunki bo'lar bo'lmas gapni gapira olmaydilar. Kimsan Abu Bakr? Tirikligida yo jannatni kasb etgan inson shunaqa qilyaptilar. Siz bilan bizni agar bundoq qiyos qiladigan bo'lsak, umuman og'zimizdan tosh tushmasligi kerak. Bolasini Hazrati Azroil alayhissalom oladigan bo'lsa, Alloh so'rar ekan. Bandamni bolasini jonini oldingmi? Bandangni bolasini jonini oldim. Qalbini mevasini oldingmi? Qalbini mevasini oldim. Ko'zini nurini oldingmi? Ko'zini nurini oldim. Bandam nima qildi? Bandang bergan musibatingga rozi bo'ldi. Senga hamd etdi. Istirjo etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Biz Allohnikimiz, Allohga qaytguvchimiz. Bu bolamni bergan o'zingsan, o'zing olding. Endi chiroyli sabr bergin deb senga hamd etib istirjo etdi deganda Alloh marhamat qilar ekan, farzand dog'ini sosam, qalbini mevasi, ko'zini nurini osaman. Musibatimga rozi bo'lgan bandamdan men roziman. Jannatdan bir qasr qilinglar. O'sha musibatni ko'targan otalarga, onalarga jannatdan bir qasr qilinglar. Hamd etguvchilarni qasri bo'lsin, ham qasri deb atanglar deb farishtalarga Alloh buyurar ekan.